Geometrik progressiya enin çıxadı formulasiga oid misallar görüb çıxamız. Birinci misal. B1 teng 2 taqsim 9 ga, ya'ni birinci xadi berilgan, geometrik progressiyaning maxraji berilgan, progressiyaning oltinchi xadini topamiz. Bu yerda asosiy formula quyidagi formula. Bn teng b1 ko'paytiruv q darajasi n minus 1. B1 birinci xadi, q maxraji, n-inchi xadi bo'lsa, bu yerda n minus 1 bo'ladi. Birinchi misol. Hop, teng 2 b1 ning o'rniga 2 taqsim 9 yazamız. Q'nun ornege minus 3 yazamız. N'nun ornege 6 yazamız. N'nun ornege 6 yazamız. Bu kalda B6 teyin. B1 2 taqsim 9. Köpaytırı. Q minus 3. N minus 1. N 6 geteyin iken. Birden seyredişimiz mümkün. Birden N 6 geteyin. O halde n minus 1, 5 ke teng bo'ladi. Teng 2 taqsim 9. Bunu minus 3 derecesi 2 ko'paytirib, minus 3 derecesi 3 deb yozishimiz mumkin. Mana 9 ke teng. 2 ko'paytirib, minus 27. Teng minus 54. Demek bu geometrik progressiyaning 6-chi xadi. Minus 54 ga teng ekan. Navbatdagi misol. Geometrik progressiyaning birinchi xadi 3 ga teng, maxraji 2 ga teng, n-inchi xadi 768 ga teng. Qaysi xad 768 ga teng? Ya'ni n-ni topishimiz kerak. Yani qanday qiymatda, ya'ni nechinchi xadda 768 ga teng? Hop, yana shu formuladan foydalanamiz. Bn ning o'rniga 768 yozamiz. B1 3 ga teng. Q 2 ga teng. Bu tenglikdan biz n ni topishimiz kerak. Biz n ni olmadim. Va bu yerdan 2 darajasi n minus 1. 768'ni 3 ga bo'lamiz. 7 ning ichida 2 ta bor. 16 5 18 6 256. 256 esa 2 ning 8-chi darajasi bo'ladi. Demak, 2 darajasi n minus 1, 2 darajasi 8 ga teng ekan. Demak, n minus 1 8 ga teng. Demak, n 9 ga teng ekan. Shunday qilib javob bu geometrik progressiyaning 9-chi xadi B9 mana shunga teng ekan. Demak mana bu B9 ekan. N 9 ga teng ekan. Javob. 3-chi misol geometrik progressiyaning maxraji minus 2 ga teng, 8-chi xadi 1024 ga teng. Birinchi xadini toping. Endi bu formulaga mana 18 1024. 8-chi xadi uchun mana shu formulani yozishimiz kerak. B8 va n o'rniga 8 yozyapmiz. Teng B1 ko'paytiramiz. Q darajasi 7 bo'ladi. Endi shu tenglikka biz Q ning o'rniga minus 2 yozamiz. B8 ning o'rniga 1024 yozamiz. 1024 teng b1 q 2 ga minus 2 ga teng 7-chi darajada. Endi b1ni topish uchun 1024 ni bunga bo'lamiz. Bu son teng 2 darajasi minus 2 darajasi 7 minus 128 bo'ladi. Demak, B1 teng 1024 bo'lib minus 128 ga. Minus 8. Demak, 3-chi misolda berilgan ketma-ketlikning
birinchi xadi minus 8 ga teng ekan. 4-chi misol, mana bu sonni ko'ramiz. Geometrik progressiyaning birinchi xadi 14 ga teng, 7-chi xadi 7 taqsim 32 ga teng progressiyaning mahrajini toping. 7-chi xadi uchun formula yozamiz. Endi 7-chi xadi berilgan b7 teng b1 ko'paytiruv q darajasi 6 bo'ladi. B7 ning o'rniga 7 taqsim 32 yozamiz. Teng b1 ning o'rniga 14 yozamiz. Va q normalim darajasi 6. Bu tenglikdan biz q ni topamiz. Xo'p. Tenglikni har ikkala tomonini 14 ga bo'lib bersak q darajasi 6 teng 14 bilan 7 7 ga qisqaradik. 2 1 taqsim 64 bo'ladi. Bu yerda juft daraja bo'lganligi uchun q ning ikkita qiymatini topishimiz mumkin. 1 taqsim 2 va minus 1 taqsim 2. Demak, javob bu geometrik progressiyaning agar 1-chi xad 14 ga, 7-chi xad 7 taqsim 32 ga teng bo'lsa, bu holda mahraj 1 taqsim 2 ga yoki minus 1 taqsim 2 ga teng. Javob 1 taqsim 2 va minus 1 taqsim 2. Navbatdagi misol. Geometrik progressiya 6-chi va 4-chi xadlari ayirmasi 24 ga teng. 6-chi va 7-chi xadlari yig'indisi 96 ga teng. Bu geometrik progressiyaning 1-chi xadini va mahrajini toping. Xo'p, dastlab bu yerda 4-chi, 6-chi va 7-chi xadlarini b1 va q orqali ifodalaymiz. b6 b1 ko'paytiruv q darajasi 5 ga teng. b4 b1 ko'paytiruv q darajasi 3 ga teng. Teng 24. Endi ikkinchi tenglikda b6 b1 ko'paytiruv q darajasi 5 ga teng. b7 b1 ko'paytiruv q darajasi 6 ga teng. Teng 96. Ana biz q va b1ga nisbatan tenglamalar sistemasini hosil qildik. İkita noma'lı, ikita tenglama. Bu yerdan b1 va q'ni topishga harakat qilamiz. Va birinchi tenglikni chap tomonda b1 ko'paytiruv q darajasi 3 ni qarshi tashqariga chiqaraylik. Bu holda bu yerda q ning kvadrati qoladi minus 1 teng 24. İkinci tenglikdan q ning kichik darajasi 5. Demak b1 ko'paytiruv q darajasi 5 ni qarshi tashqariga chiqaraylik. Bu holda 1 qo'shib q qoladi. Teng 96. Endi bir tenglikni ikkinchisiga bo'laylik. Xo'p, bu yerda ko'rishimiz mumkin, q 0 ga teng emas. Chunki q 0 ga teng bo'lsa bu birinchidan mahraj 0 bo'lishi mumkin emas. Q kvadrat minus 1 ham 0 ga teng emas, 0 ga teng emas. Chunki agar bu 0 ga teng bo'lsa, chap tomon 0 ga teng bo'lib, 24 ga teng bo'lmagan bo'lar edi. Demak, Q teng emas minus 1 ga va 1 ga. Mana bundan biz Q ni minus 1 va minus 1 ga teng emasligini hosil qilamiz. Xo'p, endi kelinglar ikkinchi tenglikni birinchi tenglikka bo'laylik. Ya'ni bo'lamiz ikkinchi tenglikni birinchi tenglikka. Bu holda b1 bilan b1 qisqarib ketadi. Q darajasi 5 bo'lingan q darajasi 3 q ning kvadrati qoladi. Mahrajda suratda 1 plus q mahrajda, demak q kvadrat minus 1 qoladi. Buni ham biz q minus 1 q plus 1 deb yozishimiz mumkin. Teng o'ng tomonda 96 bo'lingan 24. Buni qisqartirishimiz mumkin.
96'ın 20 torge bulsak 4 kefteyim. Demek Q minus 1 10 tamamen yüke kaytarı bulup bitadı. Q kvadrat teyim 4 Q minus 1. Kavuslar bakacağımız. Yine de barca hadları teyliğini çatlamanın ötkisi bir de Q'ya nispeten kvadrat teyleme basıp burada. Q kvadrat minus 4 Q plus 4 teyim 0. Bunu Q minus 2'nin kvadratını görüyorsunuz mümkün. Ha, demek Q teyim 2 geyik yani. Şimdi kalıp biz teylemeler sistemi aslında Q'nu taptık. Q 2'ye teyim. Yani B1'ın tapağımız. B1'ın tapışı için Q'nin bu kıymatını ihtiyarı bir teylikeye varıp koyuşumuz mümkün. Yani mesela kediyle birinci teylikeye varıp koyuyduk. Bu halde Q derecesi 3, 8'ye teyim buladı. Q'nun kvadratı 4, minus 1, 3'ye teyim buladı kavsun içi. Demek B1 köpaytırı 8 köpaytırı 3, teyim 24. 8 kere 3, 24, 24, 24 kere 8. Demek B1 teyim 1. Şunday qilib berilgan geometrik progressiyaning mana bu shartlar bilan berilgan geometrik progressiyaning mahraji 2 ga teng, birinchi hadi 1 ga teng ekan.